Onasin rozi qilar. Ona buyuk, muqaddas, shubha yo'q bu fikrga. Biroq otamiz ham bor, ular ham jannat. Ona, ona deymiz-u otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdikku o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukannam, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emasku odam. Otalarning hurmati o'z joyiga qo'ymaymiz, lekin onamiz ko'nglini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymiz-u, otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz. Lekin mehri teng emas, ona butul hammamiz. Bolalikda, sho'xlikda.